O'zbekiston Respublikasi prezidenti boshchiligida o'tkazilgan video selektor yig'ilishida dunyo yuzi bo'yicha kuzatilayotgan suv tanqisligi bugungi kunga kelib mamlakatimizni ham chetlab o'tmayotganligini ta'kidlab o'tgan edi. O'tgan asrning 60-yillarida quriy boshlagan Orol dengizi bugunga kelib haqiqiy fojiaga aylanib ulgurdi. Iqlim sharoitining o'zgarishi, qum bo'ronlarining ko'tarilishi, suv sathining pasayib ketishi bu dunyo aholisini ham xavotirga solib qo'ydi. Deyarli kundalik faoliyatimizni suvsiz tasavvur qila olmaymiz. Tabiatning bu boyligi vaqti kelib tugashi esa katta muammolarga sabab bo'ladi. Endilikda suvdan oqilona foydalanishni, asosan suvni tejash, kelajak avlodga ham yetkazish kerakligini xalqimizga chuqur singdirishimiz va bunga amal qilishni o'rgatish zarur. O'zbekistondagi suv resurslarining 20% mamlakatda, katta qismi qo'shni davlatlarda shakllanadi. O'zbekistondagi jami suv resurslarining 90% qishloq xo'jaligida sarflanishini hisobga olib, mavjud suv resurslaridan oqilona foydalanishga o'tish va ilmga asoslangan holda harakat qilish lozimdir. Mana hozirgi kunda mana suvning yil-yilga kamayib ketish sababli mana ariqlarimizni betonlab o'tiramiz. Mana 1760 metr ariqlarni betonlayacakmiz shu yil, xudo xolasa. Mana prezidentimizning maxsus topshirig'i bo'yicha xudo xolasa bu ishni yilda davom ettiramiz. Hamma hozirgi kunda bizda fermer xo'jaligimda 166 gektar yer maydonim bor. Shu xudo xolasa 2-3 yilning ichida 100% hamma yerda ariqlarni betonlab hamma ishlarni qilamiz. Mana hozirgi kunda o'zimiz shu fermer xo'jaligimda 15 gektar tomchilab sug'orishda foydalanyapmiz. 20 gektar yomg'irlab sug'orishda mana g'allalarimizda yomg'irlab sug'orishda foydalanyapmiz. Maqsadimiz suvni tejash, suvdan samarali foydalanish. Qishloq xo'jaligida suvdan oqilona foydalanish, suv tejovchi texnologiyalarni keng joriy qilishga qaratilgan ishlar yangi bosqichga ko'tarildi. Beruniy tumanidagi barcha fermer xo'jaliklarida ariqlarni betonlash ishlari boshlab yuborildi. Joriy yilda fermer xo'jaliklari hududidan o'tgan 100 kilometr ariqlarda betonlash ishlari olib boriladi. Shobboz ovul fuqarolar yig'inidagi O'razimbetov Nematjon hamda Kuchkinov Qudrat fermer xo'jaligida betonlash ishlari yakuniga yetmoqda. Endilikda ortiqcha suv isrof bo'lishiga va tuproqqa suv singib ketishiga yo'l qo'yilmaydi.